Audio Jungle. Voy Jamol. Salomat, tinch bo'linglar. Samandar. Habibulla. Ola yaxshimi? Qarab o'tiribmiz-da. Ha bu. Ayva. Rahim aka, ko'proq olib bordim. O'sha akalda turg'izib olganda Shunga 5 yil oldin, 5 yil, 6 yil oldin niyat qildik edi. Shunaqa bo'lsa bir to'y qilib, netib, rahmat. Qo'ylar so'yib, nima qildik edi. Rahmat, Xudo xohlasa, omon bo'linglar. Xudoyim niyatimizga yetkazdi. O'zingizlar bir chiroyli duo qo'yasizlar. Rahmat, omon bo'linglar. Shu o'tiribdi-da Mamat akam shu duo qilib. Mamat aka, bitta duo bering, boshlansin buyog'i. O'yin boshlansin o'yin. Ha. Qani? Omad bersin, kuch-quvvat bersin. Amin. Amin. Allohga shukr. Omon bo'lsin. Mana shu to'y bolalarimiz ham o'nib o'sib, hammasi futbolchi bo'lsin, ha? Mahallaning yoshlarigacha qanaqa qildik edi, ehson qilib. Yaxshi. Mana shu bolaga Allohga shukr. Omon bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Endi birinchi kim tushadi? Davay. O'g'illar. Oldi taklif. Birinchi ana olib kelgan qo'y o'zi o'ynab bersinmi degan. Qo'yni qo'yib quvamiz bu. Kim tushasa o'shanaqa. O'zinglar pulini yo hali go'shini anaqa qilaverasizlar. Biz rozi bo'lsak. Allohga shukr. Yo yutqonga, yo oqsoqollarga. Endicha. Cho'g'amisan, stadionga kelmasan, Abdu so'raydi. Rustam. Chiqarib gazini bosish. Hammanglarga rahmat. Saqor. Bu onang bilasizmi? 85 o'zi. Kimi komandasi bo'lsa kelgilarchi. Yo, Kamron. Mana, tuzishi. Mana, baylab qo'ydim. Yolg'on bo'lsa ayt. Kattalarni alohida. Narxa kelishma. Sen bor 99 bobongda qolaydi qo'shilmoqda. Final bor, yutqon. 85 o'ynaymiz. Qo'ysalar xafa bo'lish yo'q. Qo'y ketaveradi yana. Shu o'zini jo'rasi, o'zini komandasi bolalar. Jo'rasi yetmaganlar nima qiladi mana shu yerda katta? Ikkita jo'ra bitta bo'lsa, Misol uchun birorta yetmay qolsa, bitta yetmay qolsa mojnadir. Varataga unda ham salabiyroq bo'lib. Ikkita uchtaga yo'q-da endi. Uchtaga yo'qda bitta yetmay qolsa, endi ras to'rttasi kelib o'ynab tursa, unda birortasi qo'shib olib o'ynayveradi. Bu iloji yo'q bo'lib qolsa, ikkita uchtasi yo'q bo'lib, bittaga bor deb qo'ysa, u boshqa Yoram keladi Andijonda. Aka topdi, hey! To'rttamiz, beshta ekan. Maktab boshqa yo'qmi? Videochi qana videochi? Bosqilar. Oxiri 85. To'g'rimi? Malades, katta yigit bu. Mana shu bolani biz yillar kutdik. Harbi, qana ol. Nima? Molni qo'yaman, mana chiziqqa. Yaxshi, qaysi oyog'imni tutasan? Mana, qarab tur. Ha. Deb. Va malades. Aka topdi. To'pni olib kel. Asos berib qo'ydim. Aka bunaqa. Mana, formadagilar, tegilar. Ha, yutqanga biz ana. Kimi komandasi kam bo'lib qolsa. Senlar bo'limdan. Kim yana 91dan Kuch-quvvat bersin. Talabali bo'laveringlar. Allohu akbar. Hamma yer qo'l Elman aka, markaz, qoch. Yutib 100 ga chiqarib bergan. Ya 100 ga chiqaramda. Men buni oldiryapman. Teshigidan o'tkazadi, teshigidan o'tkazadi. Aytaymi, bu yerda yutyapti buni dedi. Aman bo'g'illar, salomat bo'g'illar. Buqir qishlog'ini. Faxrda bu Buqir qishlog'ini. Ha, balli, balli. Yoshlarga. Omading arib bersin. Ha, bo'ldi. Kelamiz. Hozir Melisa Gulonrovska chidavaslik, Melisa aroq bilan kelamiz lekin. Ashuni olib tursang bo'ldi. Oxiri bunday qilganimiz olib tursang bo'ldi. Endi to'xta, jo'l tebervach. Hozir bir 10 minut ular yugurishib tepshatmayapti. Ana borib bitta gol urgan bo'ldi. Baribir gol ursa urasa bilaman. Mamat, darvozaga tur. Mamat aka. Mamat aka kelib bitta teping. U bari Abdullayevlar darvoza Pas qilamiz ekan, Mamat akam tepib bittamizga tepamiz, andan keyin oxirgi varataga tepamiz. Siz boshlab qo'ying. Pramay tepsangiz ham bo'ladi. Hop. Oyoqqa yoting. Endi mana shu bo'ldi. Mana. Qani bitta ko'raylik. Qanchani tep, bera. Arbek, mana shu varataga tepasiz. Mana shu yerdan tepasiz. Ber o'g'lim. Amar. Tep o'min. Tepdim men chiqar. Qattiq tepdi, to'g'ri tepdi, ye pas bermay, gol uring. Ey, chatin kattaroq qildi. Ana. O'zingizni ko'zingiz. Olib keldi, men ko'p qo'ydim. O'ng oyoqda tep, o'ng oyoqda, chap oyoq. Qaytasi. Qaytasi. Ya varatadan tep, hisob 70 metr. Mini futbolda bu sanga. Haqiqat. To'g'ri tepishmaydi. Yo'l kasbini olib kelmadi bar degan. Nazir. Hoppa! Hay, vur, vur. O'zimdan ekansin-ku. Bor ekan, bor ekan. Qish ketdi. To'xtab tur. Ber, yaqinroq kel, yaqinroq kel. Pachchaga bergilar, Abdumon pachchaga. Kel, mana. Qattiq tep, qattiq tep. Hoppa! Ana, hop. Varata beryapti. Abdug'ani. Opam degil. Bo'ldi. Hopdi, ketdik biz. Nima qilamiz, turishdi. Bo'ldi. 91 oldi. 1 2 3 4 5 6 7 ta kamanda. Bular 87 ta bo'lsa, Abdulla 8 ta, nimalar 9 ta, yana ikkitasi qoldi. Hozir mana shu yerda bitta bor ekanda. Mana shu bilan biz o'ynaymiz ekan. 90lar bilan o'ynaymiz. 90lar kim bo'lsa. Kim do'stlarni birorta odam yo'qda mana hozir. Narsa suruvchi yozdirib. To'slarni tortib qo'ysa rozimi? Anchasini nelar ham to'g'ri yo'qda. O'zi tortib qo'ysa. Adamlar. Final boru, kimdir oxiri ana bo'lsa 9. Ha, biz yutib qo'ysak hali ha. Yo'q, eng oxiriga borib, yutuq ashunaqa. Ashunga tushamiz, yutib qo'ysa beramiz. Endi hozir 98 bo'lgan emas-ku. 98 dan kim bor? Boshlandi. Bo'ldi. Yo, varata aytibdi, Shotma Abdu to'g'ri varata aytibdi hozir. Adam shart Osman. O, Baxtiyor aka bor. Voy to'xta, bitta tushib olsin. Anam boshlasin. Siz qana, kimda sudya? Voy. Voy, chiqar chakaga, voy. Chiq chakaga. Boshlandi-ku? Boshlandi. Orqada Bilol. Bo'ldi, Bilol olib ketdi. Bilol olib ketdi. 자신아 못 보는 거 같아요. Gol! Gol! Gol ana! Ketdiga sama. Bilal ur katta bo'lsin gap Bilal. Gol! Gol! Otamni yalat. To'y qilib bergan edi. To'y bergan.